Assalomu alaykum, hurmatli fermerlarimiz, dehqonlarimiz, chorvadorlarimiz. Sizlar bilan yana efir ortida ko'rishib turganimizdan benihoyatda xursandmiz. Sizlar uchun bizada O'zbekistonda eng chempion bo'lib kelayotgan va biza buni seleksiyalarini ko'rib, o'tgan yili buni issiq ob havo sharoitlarida, sho'rlanishi yuqori bo'lgan yerlarda va nima deydi, eng holati og'ir joylarda, qir joylarda ham sinab ko'rdik. Bu gibridimiz yangi chiqqan gibridlardan, barglari keng bargli, determinant oilasiga mansub, bo'yi 60-70 santimetr bo'ladi. Eng uzoq cho'ziladigani 90 santimetrgacha bo'yi cho'ziladi va poya judayam baquvvat, judayam qalin, кисть da hosillarni judayam zo'r ushlaydi va uzganingizda kiprigi bilan uziladi pomidorlarimiz va rangi judayam nima deydi, eng noyob ranglardan desak bo'ladi, qon qizil rangda, bozorgirligi judayam zo'r va ichida hech qanaqa o'zak bo'lmaydi pomidorimizni и judayam ko'p kasalliklarga emlangan. Bu pomidorda faqat bitta narsaga ehtiyot bo'lib o'tasizlar. Hozir bizada O'zbekistonda juda ko'p holatda shunaqa holatlar bo'lyaptiki, har bir navlarni, gibridlarni yaxshi bo'lsa, yaxshi bo'lgandan keyin uni qalbakilashtirishga harakat qilishyapti. O'shaning uchun biza aytib o'tganimizdek, bizani raqamlarimiz bor, internetlarda ham o'zimizni raqamlarimiz bor. O'sha raqamlarga murojaat qilib chiqib, qiziqadigan bo'lsanglar, pastki raqamlarda hamma sizlarga ma'lumotlarni berishadi va bizani urug'larni qalbaki emasligini qayerdan olishinglarni sizlarga taklif qilishadi. Bizada respublika bo'yicha oblastlarimizda ham distribyutorlarimiz bor. Bizani xodimlarimizga chiqsanglar, xodimlarimiz sizlarga aniq ma'lumotni berib, qayerdan olishinglar bo'yicha ma'lumot berishadi. Endi buni hozircha yutug'i mana bu ochganinglarda пачка ni ichida mana zarra ichida Genoma deb yozilgan. И urug'i o'zini mana to'kib ko'radigan bo'lsak, калибровка bir tekisda, mana urug'i калибровка si bir tekisda, juda ham go'zal tarzda bo'lgan urug'. Inshaalloh bu nima deydi, bu yilgi Maxi bo'yicha biza juda ham keng tarzda video съёмка qilamiz, dehqonlar bilan ishlaymiz, fermerlar bilan ishlab turib, bu narsa bo'yicha sizlarga yana ham aniqroq yoritib beramiz bu ma'lumotlarni. Bitta narsani aytib o'taman, aniq aytib o'ta olaman: O'zbekistonni ichida hozirgi eng yuqori, eng oxirgi gibridlarni seleksiyalarni ichida bir nechta gibridlarimiz bor. Buni bitta Maxiga qadalmaydi, qolgan gibridlarimiz ham bor. O'shaning uchun bizani savdo markazlarimizga kelinglar, bizani mutaxassislar bilan o'tirsanglar, mutaxassislarimiz sizlarga aniq ma'lumotni berishadi har bir gibrid bo'yicha va regioninglarga qarab turib sizlarga gibrid tanlab berishadi. Nima deydi, biza shunaqa darajada harakat qilyapmizki, sizlar uchun harakat qilyapmiz. Har bitta viloyatimizni ob havosini o'rganib, yerini o'rganib chiqqan holatda gibrid bo'yicha biza chet elga borib turib o'shani izlanyapmiz. Bizada mana bunaqa ob havo, mana bunaqa suvda sharoitimiz, yerimizda mana bunaqa holat degan holatda o'sha yoqqa moslab turib gibrid olyapmiz. O'shaning uchun bizada respublika bo'yicha hamma zonalarga tushadigan gibridlarimiz bor. Faqat bizaga aniq zonani aytinglar, suvda qanaqa holatinglarni aytinglar va yeringlarni holatini imkon bo'lsa bir rasmga olib kelasizlarmi yo videoga olib kelasizlarmi, yeringlarni bir mana shunaqa holatda olib kelsanglar, bizani mutaxassislarimiz sizlarga o'shanga moslab turib gibrid tanlab berishadi. O'shanda biza nima deb aytib o'tamiz? Biza dehqonlar bilan, chorvadorlar bilan biza hamnafas bo'lib ishlashimiz kerak. Agar ikkalamiz birgalikda hamnafas bo'lsak, inshaalloh judayam zo'r natijalarga erishamiz va nima deydi, biz ham baraka topamiz, bizdan olgan dehqonlarimiz ham baraka topishadi. Shuning uchun kelinglar, maslahatlashinglar. Sizlarga biza maslahatlarimizni ayamaymiz. Kerak bo'lsa sizlarga har bitta gibridlar bo'yicha agrotexnikalarini beramiz, ishlovlarini beramiz. O'sha ishlovlar bo'yicha ishlasanglar, inshaalloh zo'r natijaga erishasizlar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Genetik Seeds Greenland sizlar uchun izlanishda va yengilliklar qilishda charchamaydi. Sizlar uchun hamisha harakatdamiz. Rahmat.